Hurmatli obunachilarimiz, xonadon Marlon do'konimizga 11:00 бортовой li mini traktorlarimiz yetib keldi. Hozir bilan to'liq обзор qilamiz. Sizlar bundan oldin kanalimizga bitta layk bosasizlar, obuna bo'lsangizlar, shu videoga kommentariyasiga omad so'zini yozib qo'yasizlar. Akalar, unda boshladik. Hozir to'liq обзор bo'ladi. Unda videoni o'tkazmasdan ko'ringlar, akalar. 11:00 бортовой, motori 11:00 bo'ladi. Mana, ko'rishingiz mumkin. Ko'rishingiz mumkin. 11:00 yozib qo'ygan mana bu yerga. 18 ta ot kuchi bo'ladi, akalar. Starterli va ручной ham заводить bo'ladi. Dinamlari ikkitali bo'ladi. Qo'shimcha dinamlardan ham mavjud, akalar. Скорость lari, mana, ko'rishingiz mumkin, oltitalik скорость lardan ega bo'ladi. Frezerlari hali pichoqlari terilmagan, ko'rishingiz mumkin. Frezerlari ham ancha baquvvat va qalin bo'ladi. Orqasida o'zining сиденья lari mavjud va qo'shimchasiga bittalik плуг dan ham qo'shib beramiz, akalar. Buni коробка lari boshqa oddiy 11:00 hisobida ancha qalin va katta bo'ladi. Shunga бортовой deb hisoblanadi, akalar, ko'rishingiz mumkin mana. Mana shu bitta коробка, narigi tomonda ham xuddi shunday yana birdek коробка bor, akalar. Ya'ni bu ham ancha katta qilib ishlangan bu, akalar. Narxi qancha ekan deydilar, narxi 21 million so'm. Albatta, kami bor. Vodiy bo'ylab доставка si tekin shu narxda, akalar. Доставка si tekin holatda 21 million so'mga qilib beramiz. Ballonlari 614 широкий ballondan bo'ladi, akalar, ko'rishingiz mumkin. Ballonlar o'zi ham ancha qalin, diskalari ham ancha qalin ishlangan, uncha-munchaga sinib ketmaydi, akalar bu. Buni bir ko'psi плуг ini ham shu narxda ichida qilib beramiz, akalar. Bundan tashqari, bu radiatorli, солярка li, солярка ni soatiga 1 litr расход qiladi, akalar. Orqasi o'ziga прицепной larni ham o'zida chiqadi, akalar. Bundan tashqari, ключ, dokumentlari hamma yog'i bo'ladi, akalar, qilib beramiz. Mana bu сцепления si bo'ladi, сцепление tormoz. Bu ikkalasi esa rulniki bo'ladi, akalar. Kimga xuddi shunday 11:00 da kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar va 11:00 qidirib yurgan akalar, tanishlaringga yuborib qo'ying, akalar. Yangisini yetib keldi. Vohaga ham доставка larimiz qilib beramiz. Voha, Toshkent bo'ylab ham доставка larni qilib beramiz, akalar. Bu narxni kelishgan holatda bo'ladi, akalar. Jonlaring sog' bo'lsin, akalar. Videoga layk, подписка bosishni unutmanglar, akalar. Birinchi o'rinda подписка, ya'ni obuna. Akalar, layk, подписка, komment bu YouTube bizga pul bermaydi. Bu shunchaki motivatsiya bo'ladi xolos bizga. Sizlarga yangiliklar chiqarish uchun motivatsiya bo'ladi xolos, akalar. YouTube bizga pul bermaydi. Sizlar layk bossalaring, bizga motivatsiya bo'ladi xolos, akalar. Shuning uchun bitta layk bosasizlar, kommentariyaga omad so'zini yozasizlar va подписка ni, obuna tugmasini esdan chiqarmanglar, akalar. Jonlaring sog' bo'lsin. Tomosha uchun rahmat. Jonlaring sog' bo'lsin, akalar.